Homiladorlikdan saqlanishning qulay usullari. Hozirgi kunda homiladorlik vaqtini, ya'ni 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta homiladorlikdan keyin homiladorlikni to'xtatish hamda farzandlar orasidagi yoshni uzaytirish maqsadida ko'pchilik ayollarimiz qiynalishadi. Qaysi kontraseptiv, ya'ni homiladorlikdan saqlanuvchi vositalarni qo'llash mumkinligi haqida bitta to'xtamga kela olishmaydi. Hozirgi kungacha biza ayollarimizga individual ravishda kontraseptiv vositalarni tabletka ko'rinishida yoki bachadon ichi vositalari ko'rinishida juda ham ko'p tavsiya qilganmiz. Va hozirda eng qulay va bezarar turini biza ayollarimizga, ya'ni 99.9% holatlarda kontrasepsiya vositasi sifatida qo'llashni tavsiya qilamiz. Bu vosita nima? Implanon, ya'ni juda ham qulay hamda teri ostiga qo'yish mumkin bo'lgan sterjan hisoblanadi. Buni bilak sohasiga, teri ostiga qo'yiladi. Bu asosan o'sha homiladorlikdan qiynalayotgan ayollarimizga juda ham qulay va foyda beradi.